Bismillah, alhamdulillah, va salatu vassalam ala rasululloh. Savol beribdilar. Qur'on eshitib boshqa bir ish bilan mashg'ul bo'lsa bo'ladimi? Masalan, zalda musiqa qo'yishadi, shuni eshitmaslik uchun Qur'on eshitsa inson. Aslida Qur'onni hurmatlash bu iymondan. Alloh taolo oyatda aytganidek, "Umma yu'azzim sha'irolloh fa innaha min taqval qulub." Kim Allohning shiorlarini buyuklasa, bu qalb taqvosidan degan. Bu Qur'on Allohning shiori, Allohning kalomi. Buni buyuklashlik qalb taqvosiga dalolat qiladi. Uni buyuklamaslik esa qalbdan taqvo chiqishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun ulamolar Qur'onni nojo'ya o'rinlarda o'qishlikdan qaytarishgan. Masalan, Ibn Taymiyya rahimahulloh Qur'onni bozorda o'qishdan qaytargan. Nega desa, bozorda hamma shovqin suroni, hech kim Qur'onni bir e'tiborsiz, e'tiborli qaramaydi, hamma Qur'onni e'tiborsiz qoldiradi. Odamlar o'zi ishi bilan ovora, kimdir so'kinyapti, kimdir nojo'ya gaplar gapiryapti. Natijada bu Qur'onni ham hurmatsizlik qilish bo'lib qoladi va odamlarni ham gunohkor qilish bo'lib qoladi deyilgan. Ana shuning uchun unaqa holatlarda Qur'on o'qilmasin deyishgan. Ammo endi mana savolda aytilgandek, bir musiqa qo'yibdi. Shu musiqani eshitmayman deb Qur'onni baqirtirib qo'yib eshitsalar, mana bu narsa inshaalloh joiz bo'ladi deb o'ylaymiz. Sabab chunki Qur'on haq Allohning so'zi. Bu Allohning so'zi kelib turgan paytda botil insonning qulog'iga kirib qolmasligi uchun shu Qur'onni eshitib tursa, toki shu haq botilni daf qilsa degan, shaytonni haydasa degandek bir umid bilan Qur'onni eshitib tursalar, mana bu narsa joiz bo'ladi inshaalloh. Lekin hozirgi kunda alhamdulillah mana zamonaviy jihozlar orqali Qur'onni shu xorlanishiga sababchi bo'lmaydigan qilib qulog'iga tiqib eshitsa, mana shuni ham imkoni bor. Mana bu ishlarni qilayotgan paytda Qur'on eshitishligi, agar bu Qur'on eshitilayotgan makon bir najosat, shunaqangi joylardan xoli bo'lsa, inshaalloh joiz bo'laveradi. Vallohu alam.